Men bu yigitni oyga o'xshataman. Oyning bir tarafini ko'ramiz, ikkinchi tomonini ko'rmaymiz. Lekin oy haqida gapirilganida faqat ko'rinadigan tomoni haqida gap boradi. Bu yigitning qorong'u tomoni ham muhokama qilinadi. Shunaqa. U haqda hamma har xil gapiradi. Har kungi gazetalarda uning rasmi bor. Internet saytlarining asosiy manbai shu yigit. Uni tinmay chaynaydilar. U haqdagi munosabatlarni, maqolalar ostidagi izohlarni o'qisangiz, ikki xillikdan yoqangizni ushlaysiz. Kimdir uni kibrli desa, kimdir haddan tashqari o'zbillik egasi deydi. Ba'zilar nazarida u faqat o'zini o'ylaydigan qizg'anchiq, ayyor va mug'ombir yulduz. Hakamlardan penalti tilanadigan, yolg'ondan yiqilish bo'yicha Guinness rekordchisi, bo'sh qolgan darvozaga yo'llagan gollari bilan soxta rekordchi bo'lib olgan, zaif jamoalargagina gol ura oladigan, klubining erkatoyi va hokazolar bilan ayblar tirkaladi bu yigitga. Uning maydondan tashqaridagi hunarlari ham bu toifaning asabini o'ynaydi. U ayollar bilan munosabatda o'zbilligini 200% ga oshiradi deydi bu toifa. Shu bois hatto o'g'li ham onasining kimligini bilmaydi deb hisoblaydilar. Kibriy fe'li maydondan tashqarida ham yaqqol sezilib turishini iddao qiladigan bu toifa uni g'alatiroq sifatlar bilan ham ayblaydilar. Bunga u yetarlicha asos qoldirgani ham ba'zan asabni o'ynab yuboradi. Ushbu toifaning gap so'zlarini eshitsangiz, dunyodagi eng jirkanch odam shu bo'lsa kerak deb o'ylaysiz. Lekin xuddi shu paytda ikkinchi tomonda boshqa olomon ham paydo bo'ladiki, ularning ta'rifi fikringizni butkul o'zgartirib yuboradi. Uning o'yinlaridan mast bo'ladigan toifa bu. U ular uchun daho. To'p bilan muomala qilishi san'ati, harakatlari beqiyos. Jismoniy yetukligidan paydo bo'lgan sifatlari bu toifaning og'zida boldek erib ketadi. Uning mehnatlari, zahmatlari, faoliyati davomidagi kurashga to'ymasligi va golga xaristligidan hayratga tushadi bu toifa. Uning golgacha bosib o'tadigan masofasidan tortib golni nishonlash ham bu toifaning zavqini o'ynaydi. Ular uchun bu dahodan boshqa futbolchi yo'q, u yagona. Xullas bu yigit haqida butun dunyo gapiradi. Bugun u 5-chi bor oltin to'p sovrindori bo'ldi. Afsonalar safiga kirdi. Dahoga aylandi. Futbol yoshidan asta-sekin uzoqlashib ketayotgan bu yigit Portugaliyalik yulduz, Madridning Real jamoasi a'zosi Cristiano Ronaldo'dir. Hamma taniydigan, hatto futboldan xabari yo'qlar ham kimligini biladigan inson haqida lavha tayyorlash chindan ham mushkul. Mushkulligi shundaki, u haqda aytilmagan gapning o'zi qolmaganida 2003 yili Manchester United libosini kiyib maydonga tushibdiki, uning parvozi tinmagan. Shu paytgacha dunyo shu yigit atrofida aylanmoqda. Uning o'yinlarini muhokama qilmoqda. Unga muxlislik qilmaydiganlarga hech bo'lmasa u dushman, kamida dushman. Xullas usiz futbol muxlislari yashay olmaydilar. Ronaldo faoliyatini bir joydan ko'p bora ketgan va boshqa maskanda o'z o'rnini topishdek yumushni boshdan o'tkazgan insonlar yaxshi bilishadi. Men ham jurnalistik faoliyatim davomida 3-4 marotaba turli joylarda ishlaganman. Borgan har joyimda ishni boshidan, noldan boshlashimga to'g'ri kelgan. Bu necha oliq og'ir va zahmatli ish ekanligini bilaman har holda. Bir joyda ko'karish baxti chetlab o'tgan nachora. Ammo borgan joyda ko'karish ham o'ziga yarasha matonat ekan. O'sha borgan yangi joyda ham o'z so'zi borligini bildirib qo'yish o'ta mushkul yumush bo'lsa-da, erishilgan muvaffaqiyatdan so'ng insonga o'zgacha bir zavq ulashar ekan. Ronaldoni men ana shu toifa ichidagi eng zo'rlardan biri deb bilaman. Eng zo'ri demadim, sababi bu masalada Zlatandek borgan yerida gullaydigan daho ham turibdi. Xullas men qaysidir ma'noda Ronaldoning faoliyatiga tegishli jihatlarni kichikroq ko'rinishda bo'lsa ham his qilgandekman. Hayot qiyinchilikda o'tgan yulduzning avval Portugaliyada o'zini ko'rsatishini bir matonat hisoblasak, keyin yurish futbol vataniga, o'sha paytlardagi eng kuchli murabbiy Sir Alex Fergusonning jamoasiga yo'l olishi. U klubda kimsan Beckhamning libosida o'ynashga rozilik bildirish ikkinchi matonat edi. Manchester erkatoyiga aylangach orzular yurti qirollik klubiga kelishini navbatdagi matonat sirasiga kiritsak bo'ladi. Zero u Madridga kelgan paytlar El Clasico yuqori darajaga yetib ulgurgan, raqib tomon o'z tarixidagi eng qo'rqinchli tarkib hosil qilgan davrga to'g'ri kelgandi. Shaolindagi zinimizini bosqichdan chiqib borayotgan matonat egasi singari Cristiano'ning Madrid safari ham o'z faoliyatiga jiddiy ta'sir o'tkazdi. Uning va vatandoshi Mourinho'ning harakatlari evaziga Real asta-sekinlik bilan bo'lsa-da samoviy Barselonaga qarshilik ko'rsatadigan darajaga chiqib oldi. Mamlakat chempionatida g'olib bo'la oldi. Bu o'sha davr mezoni bo'yicha katta g'alaba edi. Ronaldoning kurashga to'ymasligi bo'lajak futbolchi ukalarimizga dasturul amaldir. Dunyoning eng zo'r o'yinchisi bo'lib, keyin qatorasiga 4 yil oltin to'p olayotgan raqibining oldida ikkinchi bo'lib turish azobini bilsa,
bir shu Ronaldo bo'ladi. Boshqalar buni his qila olmaydilar. Bu holat ko'pchilik yulduzlarni sindirib parchalab tashlaydi. Qayta tura olmaydigan qilib tashlaydi. Lekin Portugaliyalik yulduz butun dunyo ko'z o'ngida shu xo'rliklarga jimgina chidab tura oldi va 2013-yili oxiri oltin to'pni yana bir bora boshi uzra ko'tardi. Keyingi yil ham bu natijalarni 3 taga chiqarib qo'ydi. Aytmoqchimanki, yengilgan kurashga to'ymas degan maqol kurashchilar uchun emas, aynan shu yigit uchun chiqarilgandek. Hozirgacha uni to'xtatib bo'lmayapti. Gollari soni Pelening yarmidan oshib ketdi. Otamning davridan qolgan yulduz hali ham sport formasini yuqori darajada ushlab o'ynamoqda. 2004-yilgi Yevropa chempionati o'yinlarini televizor orqali ko'rgan albatta. Aynan Portugaliya ishtirokidagi o'yinlar menga tushgandi. O'shanda ham bor edi bu yigit. To'g'ri, u tarkib Figo va Rui Costaning yelkasida turgan bo'lsa-da, Ronaldo ham o'z o'yin uslubiga ega bo'lib ulgurgan, raqiblarni aldashda yangi yo'nalish bilan chiqayotgan, kelajagi eng umidli futbolchi edi. O'sha umidlarni quvo qiladi. Keragidan ortiq choqlab yubordi. Qarang, necha yil bo'ldi bu gaplarga. Bir muchal muddatdan oshib ketibdi-ya. Shunchadan buyon stabil o'yin ko'rsatayotgan daho taslim bo'lish nimaligini bilmay kelayotir. Ko'z o'ngimda mana-man degan yangi yulduzchalar 1-2 yilda yo'qolib, izi ham qolmayotgan bir davrda bu yigitning shuncha yil o'zgarmasdan bir xil tura olishi haqiqiy mo'jizadir. Mayli, odamlar nima desa desinlar. Uning shaxsiy hayotidan, maydondagi mug'ombirliklaridan turli rivoyatlar to'qishsa to'qiyversinlar. Menga buning mutlaqo farqi yo'q. Chunki men bir narsani bilamanki, kelajakda shu 10 yillik davr haqida gap ketganida Ronaldoning nomi porlab turaveradi. Bundan buyon uning o'yin surati pastlab ketsa ajablanmaymiz albatta. Biroq bu narsa baribir tarix sahnasida Ronaldo degan simoning daholiga zarracha bo'lsin ta'sir o'tkaza olmaydi. U o'z davrining eng ajoyib vakillaridan biri bo'lib qolaveradi. Bugun u haqda eng yomon so'zlarni gapirayotganlar ham 10 yillardan keyin farzandlariga Ronaldoning o'yinlaridan bahra olganliklarini pichirlab bo'lsa ham so'zlab beradilar. Boshqa choralari yo'q. Very comfortable in possession. He reminds me a little bit of Joe Cole when he runs the ball. Not that good.